Ha, nima siqilib o'tiribsan, ha? Bu uylar yonib ketdi. A, shu ham muammomi? Instagramdan video qilib yordam so'rab chiq. Keyin nima bo'ladi? Keyin 10 kundan keyin bitta kiyov olasan. Hazillashma. Yangi yil bu. Bu yoqda mani buvim uyi yonib ketdi. Uni ustiga aziz iPhone olib bermadi. Sani xursandliging qara. A, u iPhone'ni Rustam olib berish kerak emasmidi? Rustam bilan urushib qolganman. A, Boburchi, Bobur? Bobur mani черный qilib qo'ydi. Sardor bilan gaplashayotganimni bilib qoldi. E, Sardor kim endi? Senga aytuvdim, o'shda yetti Malibusi bordi. Ha, chupa chupsmi? Ha. Menga qara, sen o'zi bilan orasida qaysi birini yoqtirasan? Bilmadim, Bobur mehribon, Rustam добрый. Aziz hamma injiqliklarimni ko'taradi. Yuraging ham bir гостиница bo'lib yotdi-ya. Xohlagan odam dam olib chiqib ketsa bo'ladi. Menga qara, ana qop-qora Gentrasi bor bola bordi-ku, senga постоянно расход qilib yurardi. Sigirchi, o'shani qaytarsang bo'lmaydimi? U meni kechirmaydi-da. Men senga shunaqangi gap o'rgataman, o'zi kechirganini bilmay qoladi. Ha, nimaga chaqirding, tinchlikmi? Sog'indim, nima mumkin emasmi? San sog'inishing ham что-то не то da. Mashinangiz qani? Mashinam sotayordim. Malibu olyapman, Malibu. Oybek aka, men sizni yaxshi ko'raman desang, bittada eriydi. Oybek aka, men sizni juda ham yaxshi ko'raman, meni kechiring. I, sen tintak bo'lib qoldingmi? Mani ismim G'aybulla. Voy bilan.